Assalomu alaykum hurmatli aziz teaser muxlislari. Bir narsani eslatib o'taman. Xudo xolasa 17 mart kuni soat 16:00 da Anhor Lokomotiv parkida teaserni navbatdagi topshirish marosimi bo'ladi. Va hozir yana eshitdim, Samarqand viloyati Urgut tumanidan yana bir kishi yutib olishdi. Undan keyin Xiva, Xorazm viloyatining Xiva shahridan ham yana bir insonimiz teaserdan yutib olishdi avtomobilni, Spark. Demak, mana shu hafta Navro'z bayram arafasida 3 ta Sparkni o'z egalariga topshirib boramiz. Xudo xolasa, buni ko'rib turgan egalari Urgutdagi hamda Xivadagi og'alarga salom deymiz. Xudo xolasa, tez kunda sizlar bilan Urgutda va Xivada ko'rishamiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'lishga majbursizlar.